Assalomu alaykum, Dilaz do'konimi bu? Va alaykum assalom. Ha, Dilaz do'koni. Keling, nima olmoqchisiz? Bilmadim, shu ko'rishga keldik. Agar nimadir yoqsa, обязательно olib ketamiz, ha. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 35 minglik постель larimiz bor va undan tashqari mana pledlarimiz ham bor. Pledlarimiz 45 mingdan. Ani 35 minglik постель lar. Nimaga 35 ming? Просто narxi shunaqa qo'yilgan. Ha, yaxshi, yaxshi. Yana nimalaringlar bor? Mana ko'rib turganingizdek, 45 minglik zo'r zo'r постель larimiz bor. Qarang, qanaqa har xil расцветка lar bor. Voy, muncha arzon, qimmatlari yo'qmi? Mana 349 mingga Rose firmasidan mana shunaqa zo'r плед, наволочка lari bor, набор. Voy, dod, buncha qimmat, arzonrog'i yo'qmi? Buncha qimmat narsalar olib kelgansizlar? Рано утром на работу он Любой narsa bor. Nima xohlasangiz, bemalol Telegram kanalimizda ko'rib, narxlarni bilib keling. Hamma narsani Telegram kanalimizga qo'yamiz. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz ham mavjud. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi.